Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat tuskanan nashatli obunachilari. Mana bugun 22-sentyabr hafta kuniga. Xo'p, bugun juma. Hamaga juma yomboray bo'lsin. Hurmatli obunachilar, bugungi videoroligimiz egizachilar seriyasi bo'ladi. Ahror akamiz xonadonamiz. Ahror aka, charchamayapsizmi aka? Assalomu alaykum, Jazir aka, sizmisiz aka? Mana shu ikkovi bolasi aka. Mana shuning bolasi. Hurmatli obunachilar, videolarimizga bitta-bitta like bosib berasizlar, xudo xolasa mana egizachi so'rayotgan ukalarimizga tanaqlari mana xisorlar bular aka. Xudo xolasa. Xo'p, necha oylik bolalar aka? Bolalar ana shu 4 oylik bo'ldi. 4 oylikdan jun olindi-da endi. Bittasi Qashqa ekan, ola. Bittasi Ola Qashqa. 4 oylik atrofida bolalari. Ikkalasi ham etlari ham joyida. Ikkita bola boqilgan, o'zi bo'lmagan. Qani? Nima qilishini ochib ketdi? Ishlar ham jim. Necha bolalari? Ikkinchi bolasi mana. Ikkinchi bolasi. 4 kishi. Mashalloh. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq aka bolalari ham. Zot qiladigan odam. Olasi nima? Olasi sog'liqcha, nari qorasi qo'chqorcha. Ana olasi ham xudo xolasa inasiga o'xshagan zo'r. Jullarni olib tayyor aka. Uylarni olib qo'yibsizlar, boqishi tayyor aka. Birinchi partiyaga shularni ko'rsatamiz, ikkinchi partiyaga hurmatli obunachilar mana ularni ko'rsatamiz. Ular qaranglar mana. Xo'p, inasi ikkinchi bolalar, ha? Ikkinchi bolalar aka. Yeyish ichishlari sog'lom. Yeyishlari zo'r, qondalarni qarang yeyishidan. Gap yo'q aka. Xo'p, endi aka buni mana shu shuni turishini necha pulga qilib berasiz endi ahror aka? Endi obunachilaringizga bo'ladigan qilib aytaveringlar, ha? 4.5 million bo'lsa qilib beramiz. Oxiri narx. Ha, oxiri narx. Yo, o'tib berasizmi hozir? Kelishamiz. Chapcha yo'l qilib beramiz. Kelishidan joyi bor. Ha, kelishidan joyi bor. Jali xursand bo'lsa bo'ldi. Qarang. Endi sal endi hali ozitdi baribir, va bir ikkita bola boqyapti. Yo, bolalar ham hozir yemib qo'ygan aka. Ha? Bolalar yemib qo'ygan, ha, bolalar yemib qo'ldi. Muqoy agar qo'chqor bo'lsa qochatdi hozir aka. Hozir. Inasi ham qo'chqor bo'lsa qochaveradi. Eti ham joyida-da buni. Yaxshi qo'chqor bo'lsa. Yaxshi qo'chqor bo'lsa qo'chqor. Aka, mana shuni qachongacha dastavka qilib berasiz? Vodiy bo'ylab qilib beraveramiz aka, Toshkentgacha. Toshkentgacha qilib beraveramiz. Yo'g'iga kelishilinadi. Kelishilinadi, ha. Mashalloh. Quloqlarni qaranglar, hurmatli obunachilar. Yaxshi qo'ylar, tavsiya qilib qo'yaman. Toza qo'ylar. Xudo xolasa, bir 3-4 oyda men ularni ham indami 2-3 millionlik olib oladi. Bu ha, bu boqishga bog'liq aka. Yaxshilab boqsa, xudo xolasa. Xo'p, endi bularimizchi aka, bular bittadan bolasi. Bular bittadan bolasi bor aka. Bittasi nechi qo'chqor aka, narigininchi. Narigisi qo'chqor. Narigisi qo'chqor, bunisi sog'liq aka. Bunisi sog'liq. Shirinchaligini qarang bularda aka. Nechinchi bolalari bular? Buniki ikkinchisi, bittasi uchinchisi aka. Buni sog'ligi uchinchisi, qo'chqorligi ikkinchisi aka. Ha, ikkinchi, uchinchi bolalari. Uchinchi bolalar. Hali bular xudo xolasa ko'p bo'ladi. Bular, ha, xudo xolasa bular bola, hali bo'g'oz pulig'ada tayyor bolali. Hali qachon tug'arkan deb kutdim, derimlimni. Ha. Endi u bundan bag'i bolani ham zo'r berish. Bolani ham zo'r berish boshlaydi. Chunki birinchi, ikkinchisida sal hali qiynalsa, bolani kichikroq bersin, undan og'aga nima deydi, olib ketganlar ochilib dedi. Ochilib. Bular ertachi qo'zi keyin, bular Qurban hayitga borsa, mana shu qo'zlar ulguradi. Hali yoshiga yetadi-da. Bular ham 6 oylikda to. Bular ham mana enalar uzum joydori qo'ylar, bolalari tiniq mana, ko'ryapsizmi bolalarni? Yaxshi qo'chqorga qo'shilgan. Yaxshi qo'chqorga qo'shilgan ekan. Qo'zlar ko'ringda mana. Hurmatli obunachilar, u dumbasini qaranglar. Chali o'kini chiqarganimizda bolali so'rashda ko'p obunachilar, ko'pining nomeri qolmadi menda. Yana bitta chiqarib qo'yinglar. Ha, bolali deganga chiqarib qo'yib. Mashinasi qo'chqor. Dumbasini qarang. Mana mashinasi qo'chqor. Otasi ham dahshat olgan ekan-a buni. Boy aka. Mana qara. Turishini qaranglar. Hurmatli obunachilar. Xo'p, bular necha oylik bolalari? O'n qarang emishini. Mana shular 2 oylik qo'zlar. 1.5 va 2 oylik qo'zlar, ha. Inasidan ajratmaslik kerak-a? 1.5. Ha, inasidan ajratmasdan boqaverish kerak shunda. Sutiga to'yib, emib, dahshat bo'ladi xudo xolasa bolalari. Yana biror oyda inasiga qo'chqor qo'shsa bo'laveradi. Inasi bahorga tug'adi bular. Bularda? Ha. Mashalloh. Xisorlarni shuni shu tomoni zo'rda. Bir yilda 2 marta bola beradi. Beradi, mana mana shular. Bolaga o'zini berib tashlaydi hamda. Bola, ha, o'zini beradi. O'sha bola tuqqanini qarang, hali ozg'irroq. Boladan chiqqandan keyin siraz etini ham o'nab oladi. O'nab oladi, siraz o'nalar. Xo'p, bular necha pullardan deymiz, boy aka? Bularda 3.5 dan deyapmiz. 3.5 milliondan. Tayyor bolali. Ha, mana unisi 3.5 million, bunisi ham 3.5 million. 3.5 million, ha. Kamaytirib berasiz. Kelishtirib beramiz, ha. Kelishtirib beramiz. Yashang, tajon sog' bo'lsin. Akalar, mana tavsiya qilib qolaman. Xudo xolasa, bolalari ikkovi ham zo'r, xudo xolasa. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Endi mavlarga hozir yana qo'chqor qo'shib qo'ysa bo'laveradi. Bo'laveradi, ha, bo'laveradi. Kecha et olsa, qo'chqor qo'zi qochaveradi. Aloqa qilib ko'rasizlar, Telegram bor, chiroyli qilib. Bir yillik marta hosil olishaveradi. Kelishtirib, xudo xolasa, ha. Kelishtirib qilib berishdi. Hozir endilar ham javob ketgan yo'q, qarang, undilar dumbalar. Nima yeb turibdi bular endi hozir? Bular o'zimizning qishloq xo'jaligi yemlari. Ha, yem pemi yaptimi? Ha, yemni oxirida bemalol yuradi. Gap yo'q aka. Xo'jalikda qo'y. Usulini yemlangan yo'q. Yo'q, yo'q, unaqa yemlangan yo'q. Gap yo'q. Hammaga omad, aloqaga chiqib ko'rasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizni obunachilar.